Oyi, shu qaynam o'rganyaptilar. Har kechasi boshim uqalab qo'y, oyog'im uqalab qo'y. Nima, man cho'rimanmi, xizmatkormanmi? E, jonimga tegib ketdi. Anu kuni gap qaytardim. Ana qizlaringiz kelsin de qilib qo'ysin dedim. Bo'ptapsan, qizim, man seni erga berganman, qaynonangga xizmatkorlikka emas. Kerak bo'lsa, ana qizlari qilib olsin. Zo'r gapiribsan. Ey kelin, tez tez keling, boshim og'rib ketdi, boshimni uqalab qo'ysangizchi. Xo'p, bo'ladi, oyijon, hozir. Voy kelin, boshimni uqalab bo'lganingizdan keyin qo'lingizni o'ynatib bitta lag'mon qilib yuboring. Kechqurun uxlab qolmang, oyog'imni uqalaysiz. Xo'p, bo'ladi, oyijon. Kelin, nimaga qotib turibsiz? Choydan quying. Ha, voy oyijon, uzr. Bundan buyoq qadringni bilgin, bolam. To'g'rimi, kelin, gapim? To'ppa to'g'ri, oyijon. Shu maslahatlaringizni menga ham bermagan ekansizda.